Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mina yem xashak narxlarini bilib o'tib ketamiz. Qana, somon necha so'm ekan? 10'dan 10'dan. 10 ming so'm. Toza somon. Доставка si bor ko'proq aka. Telefon nomeri aytib bering qarshi. 88 792 99 09. Kelishtirib berasan axir. Telefonlashib olaverasizlar. Ana bu somon kimki? O'tib boraverma, egasi yo'q ekanda. O, silos bor ekan. Ey, obunachilar so'rab yoqmadingiz, nima silos? Silos bor ekan. Rost. Benali silos. Assalomu alaykum. Necha so'mdan beramiz buni? 25 ming so'm qoldi. 25 ming so'm xoltasi obunachilar. Ko'proq qilsa доставка bor axir. Доставка yo'qdan 100 xaltadan ziyod oladigan olsa tushib beramiz 24 lar Mana o'lamiz. 100 xoltada 24 ming aytib beraman deydi. Necha so'mdan xalta? Telefon 25 nomerini ming qo'yib so'm o'tib ketaman buni. Telefon nomeri ayting. Telefon nomeri Telefon nomer 93lik 93lik 178 178 03 91. 0391 telefonlash. Biroqlar yana keldi mina. Omoni zo'rni olaman degan yana. 110 120. Ko'rinib turibdi yana. Necha so'm bu? 10 ming so'm. 10 ming so'mdan. Bularda доставка xizmati bor, bunaqa ko'proq asosda. Kelishtirib beradilar olaman desangizlar. Go'm-go'k somon yana. Telefon nomeri qoldirib bor. 97'lik. 97lik 792 792 35 71. 35 71 telefonlashib olaverasizlar. Savdongiz bitsin bu. Rahmat. Navqana Chorvador bo'lib har doimgi kanal shu. Yomon telefon nomerini qo'yib ketaman, egasi yo'q o'xshaydi. 99 600 963 0853 telefonlashaverasizlar. Gazeldagi necha so'mdan bu somon? Pulini aytinglar buni. 9000 so'mdan tashlab beraman deydi. Bir vollik bor, kattagan press, toza shol. 120 130. 110, 120, 130 deydi. 9000 so'm доставка xizmati bor. Telefon nomeri ayt. 99 260 99 57 57 99 260 57 57. 57 57 9000. Bratishka yana keldik. Yem o'ptim joyina. Necha yem kerak sizlarga yana? Hamma sortimdan bor bularda. Yem zoti bo'ladi bo'lsa. Necha yem kerak? Necha so'm bu? 6700 so'm deydi. Kepak necha beramiz? 25 kilo. 70 dan beramiz. 70 ton. Bayovut kepak. Bayovutki. Bu öküz yemdan necha so'm bu? 220 150 ming. 150 ming so'm. Buni bug'doymi? Yo'q, bulam ne forma. Öküzdakimi? Toza chiqdimi? Bu yo'q edi bu. Necha so'm bu? Rossiyskiy 130 ming so'm. 130 ming so'm ekan. Obunachilar bularda VIP доставка xizmati bor har doimgidek. Ina. Nechalik kerak bo'lsa telefon shikap borib beradi. Kunjorani necha beramiz? Kunjora 7000 so'm ina obunachilar. Necha yem kerak bo'lsa hammasidan bor bularda. Telefon доставка xizmati bor. Ko'proq asoslar. Mana. Yem tur bo'lsa bor hammasi ina. Makka un deysizlarmi, arpa deysizlarmi? Shu eshikdagi nomerni qo'yma yo aytib berasan. Ayt. 91lik 572 572 70 10 telefonlashaverasizlar. Yemi turi ko'p bularda. Mana Makka deysizmi, nima desangizlar ham bor. Bug'doy, Makka ish qilib yo'q qo'yacha o'zi yo'q. Savdolaringiz Vrach yana geldi yine. VIP bundan hamma yemdan bormi deydi. Kepak necha berding? 72, 77 beraman dedi. Ankara'da parlak değil köpek çıktı. Parlaq degan kepak chiqdi yine toza kepak. Tazı zavod. Buncha so'm aytib berasan? Buram şu bak 77. Bormi 73? Salondan necha berasan? Salondan necha berasan? Salonlara 1000 so'm aytib beraman. 1000 so'm. Kunjara? Kunjara 7,5, surot 6,5. 6,5. Bunda hamma yemdan bor bu narsalar. Telefon urasalar, доставка xizmati ichida. Bесплатно. Telefon nomeri ayt. 99 99 331 331 38 38. 38 38 telefonlashib olaverasizlar. So'dan Choli kapagi o'ptim joyinda yine. Kapak zo'r kerak degan. O'sha qanaqa? Kapakni zo'r emas, kapakni zadasi desangiz. Zoda xo'jasi. Onamizlar. Qana necha so'mdan beramiz buni? Bir yelpib ko'ryazing qani buni bir. Boshlab undan bilan tanishing. Donini ko'rdingizmi meni? Undan ham Shaqirda bor. 1000 so'mdan berib turibman deydi. Bundoq kelishlar. Ondan kelishib beradilar ko'proq qilsangiz. Dostavka xizmati bor. Sistemdagi. Telefon nomer Nomerlar 99 99 026 026 0042. 0042 telefonlashib olasizlar. 99 571 86 26. Telefon açarsınız. Ikki nomer ham ishlaydi, любой vaqt telefon qilsangiz. Böyle. Buvani mestasidan boshimiz har doim. Necha kiyim kerak bo'lsa bor bularda hammasidan. Telefon nomerlarini qo'yib o'tamiz. Mustafa yigit. Sog' bo'ling. Bor olam yana. Bu odam hammasidan bor gap turayı. Bolalarning nomerini olib ketamiz yana. Bular arzonchi, o'ptimchi bular. Telefonlashib olaverasizlar. Necha kiyim kerak desangizlar bor bular. Birinchi emak keldik yine bana qara. Yana. Yana. Buncha so'm ekan? 2300 berlik. 2300 berib. Seyli xam qolgan birinchi. Xom qolgan. Ova. 75 belladi. Toza 80 ming irisi. Toza yer kapak 75 ta. Anka çıkardı. Parlak kepek. Parlak. Tamam. 20 verdin. 20 80 verdi. 20 80 meydandan o. Bular miydi 75 ming so'm. 75 ming so'm orqali. Acayip kepekler. Bir sene aralashgan. Salondan necha berasan? 1000 so'm. Toza sağ. Salonda 1000 so'm ekan obunasi. Arzanladı. Gülistan acayip. Gülistan. Dahşet. Tanesi ham zo'r. Bile. İçini bir işler ham bor. Birinchi bilan turibdi obunasilar ko'rib turganlaringiz. Telefon nomeri ayt. 99 99 342 342 38 38. 38 38 Dastakka bolalar bor. xizmatda yine dastakka xizmati bor. Olib borib beradilar. Qara bu necha so'm ekan? Necha so'm bu kapak? 1000 so'm. Bo'ldi, keling qaltalar. Nechada? Akkala versin qaltalarni. Alın bam bilan alın etmedik alın alın şu melesi. Yine kapagi do'dasi. Lazerki. Ushlab ko'rsatib beraymi? Donini qarang. Necha so'mdan beramiz? 1100'den dastlab 1100 dastlabki içinde. Lazer'in içi. Telefon nomer. Yine abi. 94 317 44 54. Shu nomerga telefon uraverasizlar yana. O'zlaringiz bilasizlar işte. Bu nechada? 1000 so'm. Navniki bu? Guliston kelgan obunachilar. Dastavkasi bor axir. Mashina bo'lsa kelishtirasiz. Telefon nomeri ayting. 97 513 50 84 telefonlashaverasizlar obunachilar. Bu navniki direktor? Lazerki. Yine donni ko'rib turibsizlar. 1000 so'm puli. Dastavkasi ichida. Ko'proq qilsangizlar mashina bo'lasizlar kelishtirib ham beradi bular. Telefon nomeri ayting. 97 97 083 41 49 telefonlashib olaveradi. Unta kimdan? Necha so'm? 1100. Doni ko'p ekan lekin masalan. Telefon nomer bu 97 457 60 54 telefonlashaverasizlar. Bu kimdan? Necha so'm? 1100. Navniki bu? Alanganiki. Telefon nomer 97 363 53 03 telefonlashaverasizlar, dastlab ketib beradilar. Bu? Keling qani. Necha so'm? Navniki? Lazer va Lazerki. Doni ko'p ekanligi obunachilar yana ko'rib turganlar. Gümgük. Puli 1200 so'm. 1200 so'm dastavkasi ichida. İçinde. Ko'proq qilsangizlar kelishtiradilar. Tamam, geliştirip beramiz. Bu yere Beruni, Vamı, Dörtçük, Vamı, Qoraqalpoq Xorazm dastavka bor deydi yana. Dastlabki boyni tanalarni qarab Ko'rasizmi? Gümgük narsa. Telefon nomeri ayting. 93'ten 93'dan 745 745 24 64. 24 64 telefonlashib olaverasizlar, zo'r ekan. Ana direktor assalomu alaykum. Necha so'm? 1100. Navniki bu? Dastlabkisi içinde. Alanga nav lazermi? Lazerga obunachilar bormi? Dalni ko'rdingizmi meni? Dalli. Telefon nomer 93 742 67 68 telefonlashib olaverasizlar. Shuni bir yem yashak narx navolarni tugatamiz obunachilar, savdolarimizni.